Ҳамин нав ошпазия саркардагӣ худатона мана шогирдотонба чӣ маслиҳат метиҳед, ки кадом тарафаша бохар шавад? Aka, maslahat muddagi ishqqa degan nashriniga undaga qor dilam nodilam ne savdo shu yaqin uchun Zo'r. От души onda korashim duyum uchun korashim e'tibor deyishadi. Yaqin uchun duyum uchun mahsulot go'shti zo'r, ha, masalan, ro'g'ana navdokada sabzi illatkadan ko'rindi, kafkira illatkadan ko'rindi, dega illatkadan ko'rindi. Agar hamma e'tibor kerak. Ko'manka dega shunaqa. Kafkira maki namizonam bu degda. Deg ma'lum. Va illatga. Deg man dega bile. Dega. Menasham bo'ladi, ko'rashi nas bilan shu ishqashkadi nasiniki pulajda ey o'z intu ey xezinashin to'rt tagasha gironni xudash boqashi ko'rdi. Mana axun bilinda, mana hozir ro'g'ana qildi, ro'g'ana chiqirash bilan e'tibor naqslar qadom ro'g'ana ham mo'ltar tavsiya etadi. Mon ro'g'ani aslida paxtani Kattaqo'rg'on. Lazzat lazzati shu bilan buyum uchida zig'ir zo'r, masalan, zig'ir yagilab ko'cha bozori bor, rangda ta'mi tunjitga suv dog'ash e'tibordan ko'rdi, alavi past, alavi baland va talxmish past va mayin dudga ishlar ko'r suatashi va zo'r butun bironda ishlar ko'r ranga safi ishlar buro dog' sutdagi ko'zi paxta nega cho'ta namaga mezanayt. Bo'lishi dudi safed mi bro? Ha, dog'. Ro'g'ana dud qadamni, ro'g'ana dog' qadamni chiqatara sekretariya. Go'shtni man kormefamdagi основной лопатка, shapaq to to'sha panchta ro'shani лопатка, mushak so'mi pay so'mi shu. Daruni 30 solba eng zo'r darslik tegadigan shu. Akun hamma joy mana osh bilan to'yba bilan man mo'rim mebinamda chiqib chiqma akun mo'ni oshig'imi peshtalar союз bor. Mana, masalan, ro'g'an safed sabzi go'sht biling hozirgi povri na burundagu akun har xil buqseva xudo shuma narigi kelsi shirin shavatda ko'yan boshqa nima yo'q kim cho'zaydi mo'may xinasini ro'g'an sabzi go'sht bilinch namak o'sha o'sha shiringanda вале shiringana. Dani sabzi shirin ishlashmi, yag'onta navotmi? Namni pishib, ne? Chor dona asalchami? Ne, bari bari. Anda Hamma pursem. Man kusemku o'ziga yosh bosh o'zaydi ne bari o'sha shirin shudagi bamada shudagi aka ro'g'an deb alavi tasbidagi jibsi chiqara olmaydi. Ro'g'an go'shtdan qilib vaqt savdonda jalishdagi. Safed bromsagi vaqt ba. Hamma go'sht narx jalish mushutku. Tomosha mitat oshpa. Alav past shut, ro'g'an past shut, go'sht narx jalish nam shutku. Go'shtdan o'la tami sho'rba go'shti xo'dak bilan shu. Sikida shanami. Alavi dog'qada, alavi balon, dudkasi bilan go'shtdan olmaydi. Ro'sh jalishdagi xrustani jalishdagi ko'r. Ba'd az va jalish shudan o'sha 3 soatni 5 soat mepazatku go'sht ezili nam bilan. Nunki jalkadagi go'shtni medorat go'shtda. Agar alavi pastba jalingda ro'sh singan amshutku go'sht atlashib Atalar tushdan. tushdan. To'ppa to'g'ri. Chand so'm shu qarasar ketammi? Jo'mdagi umba duazur navbat. Ha. Hafta so'ng shu sen jo'mdagi atak 30 sol bo'ladi. 30 so'm bo'lsa eng ko'na oshpaz bo'lsa. 30 so'm. Ustoz atomki shumi? Ma'ruf aka. Ma'ruf aka qadom? Qayma. Taga xudo nasib bo'lsa, bizni yonimda Ha, oshpaz. ha, dedim, ha, desam Ha, hozir bayash rafsiz. Taga final bor. Ҳамин финалда сета ошпазон бурomдаги. Шумо рафта устоз шуда, якта ҳамун шогирдотонро авқутшон баҳо медиҳед. Shu gapni chand Ha, soati hafi beg'oni. Как раз инҷа Koreya sanjab gapni qada, so'ra bizaman. xotirjam, Xo'p, ha, bemalol. Komanda shogirdotona qadikda rafta yakta ҳамин momba чи to'g'ri kazim, чи noto'g'ri kazim. Ҳамун kami ko'stoma geydiga bo'lib xudo. O'sha bayashi, shu gapni mo'g'im gapni. Rahmat shoma. Gapni, Aya, ha, nasib bo'lsa barakor. Endi gapni- Duo qadam. Duo qadam. Gapni, gapni. Hamon yoqamiz. Shu aka, shu ko'ra tunatiyat, omadi tunatiyat. Gapni. Rahmat. Negzarim aka, salomat bo'lsin. Rahmat. Xursand Rahmat. Ey, gapni. Manja mo'l pesh manja. Ha, ben olam siz zarur işte. Zarur işte. Azur dedim işte işte. Gapni, rada so'ngdagi yordamdan bitim aka. Baraka shakat. Bo'lma, gapni. Duo yo'qlar mumkin edi. Gapni. 30 so'm in hazil chizni edi. Akil союз ba da, Oh, ha, общий, ha, 30 so'm bo'lsa palov kaset. Ha, ko'rayotgan vakil tuxum kelmadida Давай. go'sht yaxshi sitin bu. Ha. O'shamu. Setin بود. Якта нони бӯлка, якта тухм косаба o'lchaga tarozi barqashini. Сӯзамукка. Man adashinyapman aka, Samarqandda 30 sola tajribada ega budagi oshpazlar juda ham kamchi. Kam. Mana mon yakta shuni peshon. Комментарий ба нesa монетон. Бо ки ҳам ки 30 сола таҷрибашон аст, пас ба комментарий нesa монетон, албатта пеш Пешин мерем, а? Насиб бошад. Обязательно нам оба мерем. Да. Пирашон бада.